organizedik. Mana bugün 22 iyun kuni ijtimoiy tarmoqlarda har xil yolg'on fakelar chiqib ketganligi, to'polon to'yg'oni suv ombor to'yg'oni urilganligi yoki boshqa nima yolg'on xabarlar tarqalgan. Mana shu yerda biz ayni paytda shu to'yg'oni tagida mana ko'rib turganingizdek hech qanday namgarchilik, hattoki namgarchilik yo'q. Yagona to'yg'on mana to'polon suv ombori yagona to'yg'oni oldiga turibmiz. Yagona to'siq joyi mana shu yerda. Aslida to'polon gaz modernizatsiyasi doirasida turbadan sinov payti turbalarni sinov paytida 40 kub ortiqcha suv chiqib ketishi holati yuz bergan. To'yg'ondan 500 metr narida joylashgan to'polon gaz binosida modernizatsiya loyihasi doirasida ishlar olib borilayotgan paytida sinov natijasida turbada yorilish kuzatilgan. Hech qanday qo'rqinchli joyi yo'q. To'polon suv ombori va to'polon suv omboridan to'polon daryosigacha quyiladigan yagona suv quyilish nuqtasi mana shu yerda joylashgan. Va mana ko'rib turganlaringizdek, suvning tiniqlik holati shaffof holatda va bu yerda hech qanaqa suvsiz chiqish holati kuzatilmagan. Ayni daqiqalarda biz to'polon suv omborining quyilish nuqtasida turibmiz. Aslida kelib chiqqan muammo bundan 500-400 metr narida joylashgan gesta ro'y bergan, ya'ni bu quyilish nuqtasidan u gesgacha turbada suv borgan va o'sha turbadan borgan suv bosimi tufayli gesning ichida joylashgan suv quvurida nosozlik kelib chiqqan. Ya'ni bu suv quyilish nuqtasidan gesgacha borgan turbada emas, gesning ichida bo'lgan ikkinchi turbada nosozlik kelib chiqqan. Bunda hech qanday xatarli joy yo'q, xavotirga o'rin yo'q. Biz hozir bilan suv omborining asosiy suv quyilish to'polon daryosiga qo'yilgan joyiga turibmiz. Hozirgi holat bo'yicha taxminan bu yerdagi 500 metr pastda joylashgan gesa shu quvurning nosozligi sababli kelib chiqqan. Hozirgi kunda ta'mirlash ishlari olib borilyapti. Hech qanaqa aholiga xavf tug'dirmaydi. Ayni daqiqada biz to'polon suv omboridan 15 km pastdamiz. Bu yerda mana suv sig'imini ko'rib turibsiz, odatdagidek. Bu yerda mana hech qanaqa o'zgarish bo'lgani yo'q.